Umarali Rahmonaliyev Angliyada o'ynashni ko'zlamoqda. Nasaf muxlislari uchun ajoyib xushxabar. Navbahor klubi 2-turda OKMKni mehmon qiladi. Navbahor kubok o'yinidagi alamli mag'lubiyatga javob qaytara oladimi? Superliga 2-turning markaziy o'yini Paxtakor Nasaf. Endi shu va boshqa transfer yangiliklari bilan dasturimizni davom ettiramiz. Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari, sizlar ko'rib turgan kanalingiz Tezkor futbol kanali. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. Demak, biz boshladik. Videoni ko'rishdan oldin videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Kanalimiz homiysi Mosbet kompaniyasi, kommentariyadagi silk orqali ro'yxatdan o'ting va promokod joyiga gol 55 so'zini kiriting. Birinchi marta pul to'ldirganingizda 3 million so'm bonusga ega bo'ling. Bundan tashqari Osiyo va Yevropa futbollarini jonli efirda tomosha qilishingiz mumkin. Eng yaxshi koeffitsiyentlar Mosbetda omad silkasi kommentariyaga biriktirilgan. Navbahor klubi 2-turda OKMKni mehmon qiladi. Navbahor kubok o'yinidagi alamli mag'lubiyatga javob qaytara oladimi? Xabaringiz bor, Superliga 2-turida Navbahor o'z uyida OKMKni qabul qiladi. O'yin 9-mart kuni 18:30 da Navbahor stadionida. Navbahor OKMK o'yinini Ilgiz Santashev boshqarib boradi. Superliga 2-turning markaziy o'yini Paxtakor Nasaf. Xabaringiz bor, 2-turda Paxtakor o'z uyida Nasafni qabul qiladi. O'yin 8-mart kuni 17:15 da start oladi. Bosh hakamlar Akobirxo'ja Shukurulloyev, qanot hakamlari Timur Gaynulin, Andrey Sapenko, zaxira hakami Rustam Choriyev. Paxtakor o'yini haqida ma'lumotlar. Paxtakor Superliga doirasida qatorasiga 4 uchrashuvdan buyon o'zaro o'yinlarda Nasafni mag'lub qilgani yo'q. Ushbu o'yin haqida taxminiy hisoblaringiz bo'lsa, kommentariyaga yozishni unutmang. Nasaf muxlislari uchun ajoyib xushxabar. Oybek Bozorov mashg'ulotlarga qaytdi. Eslatib o'tamiz, Nasaf vingeri yelkasidan jarohat olib, ikkita o'yinni o'tkazib yuborgandi. Paxtakor Nasaf o'yinidan oldin Oybek Bozorov qaytgani, Paxtakor Nasaf o'yini xuddi El Clasico'dek o'tishini ta'minlaydi. Umarali Rahmonaliyev Angliyada o'ynashni ko'zlamoqda. Keyingi yillarda o'zbek futbolidan bir nechta iqtidorli ijrochilar yetishib chiqishi an'anaga aylanmoqda. Ayniqsa o'tgan yili 20 yoshgacha bo'lgan futbolchilar o'rtasida tashkil etilgan Osiyo chempionatida g'olib chiqqan, keyinroq qit'a chempioni sifatida Argentinadagi jahon chempionatida yuqori saviyali o'yin ko'rsatgan O'zbekiston yoshlar terma jamoasidan bir necha o'yinchilar Yevropaning kuchli ligalarida o'ynashni ko'zlamoqda. Xususan Abduqodir Husanov Fransiyani zabt eta boshlagan bo'lsa, o'sha terma jamoaning yana ikki yetakchisi Abbosbek Fayzullayev va Umarali Rahmonaliyev Yevropa ligalariga Rossiya orqali yo'l olish variantini tanladi. Rossiyaning Business Online nashri Umarali Rahmonaliyev bilan katta intervyu uyushtirib, uning faoliyati bilan muxlislarni yaqindan tanishtirdi. Umarali, Qozon klubiga kelganingizga 1 yil bo'ldi, lekin hamon klub bazasida yashayapsiz. Nega? Menda har 2 oyda bir terma jamoa o'yinlari bor edi. Doimiy tarzda safar qilishimga to'g'ri keldi. Shu bois ijaraga uy olishni istamagandim. Bazada qulaylik bor, tartib-intizom va rejimga amal qilish osonroq. Mashg'ulotlardan keyin trenajyor zalida shug'ullanib tiklanib olishim mumkin. Bo'ydoqman va bazada yashasam ham bo'laveradi. Ota-onam hali Qozonga kelishgani yo'q. Singlimning o'qishi bor, lekin yaqinda mehmonga kelishadi. Siz o'ynaganda formangizni Ngolo Kantenikiga o'xshab to'g'rilaysiz. Nega? Bu men uchun ritual. Birinchidan, formani tartiblab olish sening intizomingdan dalolat beradi. O'zingni nazorat qilasan. Kantega o'xshab deganingizga u mening hayotda va futboldagi kumirim. Kamtarin inson o'zini hech qachon jamoadan ustun qo'ymaydi. Demak, siz yoqtirgan chempionat Angliya Premier Ligasi. Jamoa esa Chelsea ekanda. Ha, men Angliya Premier Ligasini yaxshi ko'raman. Maqsadim o'sha yerda o'ynash, ertami kechmi Premier Ligaga borish. Lekin menga Manchester United yoqadi. Manchester Uniteddagi eng yoqtirgan futbolchingiz kim? Ronaldo. Menda uning futbolkasi bor edi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan tezkor xabarlarimiz shulardan iborat edi. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Ko'rishguncha.